Salom do'stlar, sizlar bilan yana virtual dunyo kanali orqali ko'rishib turganimdan juda ham xursandman. Bu videomizda sizlar bilan bir fotoapparat bilan tanishamiz. Bu fotoapparatimizning nomi ko'rib turganingizdek mana Canon EOS 650D. Korobka ochilishi bilan tanishamiz. Ko'rib turganingizdek bu yerda hamma narsasini yozgan. Canon. Yaponska firma. Mana yaponska yozuvlari bor. Demak buni hozir ichini ochib ichida nima ular chiqishini hozir ko'ramiz. Hozir ichida nima borligini hozir hammamiz birgalikda ko'ramiz. Demak, ichini ochamiz. Ichini ochamiz. Ichini ochganimizda birinchi navbatda bunaqa ikkita disk chiqadi ichidan. Bu disk orqali kompyuterga nimadir programmalar o'rnatib apparatimizni kompyuter orqali boshqarsak bo'ladi. Mana ikkita disk chiqadi. Canon EOS Digital. Keyin unda kompyuter bo'ladigan kabellar bo'ladi. Instruksiyasi bo'ladi. Instruksiyasida sizlarga ochib ko'rsatib beraman. Shunda qalinlikda instruksiyasi EOS Rebel Tour I EOS 650D. Bu instruksiyada demak apparat qanday qo'llanish ko'rsatgan. Endi bu kitobimiz aslida ingliz tilida ekan. Demak, shu kitob. Bu nima ekan? Bu magazindan berilgan garantiya taloni. Bu kitoblar, nima deb kitoblar? Great photography, IS easy. Men shu apparatga tegishli resmlar qanday olish, qanday kachasida olish, hammasini ko'rsatgan instruksiya. Demak, bu kitoblar ham xuddi shunday. Demak, sizdan tanishib chiqdik. Endi mana bu yerda turgan joy bor ekan. Mana ichida bu zaryadning kabeli. Mana bu esa bateriyasini zaryadlash uchun shunday ko'rinishda bo'ladi. Remeshok. Bu yengil bo'lish uchun. Remena. Mana machalkalar bilan zeshta qilinadi. Demak, mana plastmassa qutisi bor ekan. Bir qo'lda uch.
Mana derasa. Demak. Yana xuddi shunday majalga. Sababi apparatimiz ziyon ko'rmasligi uchun. Bunisi nima ekan? Объектив. Объектив емес. EFS 18-55 мм. Демек объектив. Енді асосы соны. Аппаратты өзіге келдік. Ең отырғысы. Canon 650D. Demek aparat komplekti da. Aparat, objektiv, zaryadnik, kabellar, atmas. Ремешок, батарейки. Озыр, улан, объективный унитемыз. Батарейлерден салып, йоқып көреміз. Объективын орнаттык. Улан, қысқача танысак. Бұл аппаратымыз дисплей харакат қылады, демек бір яқы чықады, оны үртеріңіздек харқыл позицияларды мұнлайды. Өзімізге құлайырма қылып, өзіште құлай үф қойсай бөледі, оны үртеріңіздек. Мен дағамы бәрте настройкалар бор. Made in Japan. Мені бірге батарейге түшеді. Мені үйіне кесе. Плешке. Бұйырды on-off кнопкасы бар, жыны сұрсак демек, апатымыз еңеді. Аппарат өзі яқшы профессионал аппарат саулданады. Оғырлығы 575 грамм. Мұны бөлесе, қор башмақ бөлесі пішке. Мұны сөйледі. We'll be right back.